Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Bugun Ozdopam bilan mani directim to'lib toshib ketdi. Yulduz opa Usmonova o'zlarini intervyularida Ozdopamni klipidagi baxtsiz hodisaga o'zlarini oqilona fikrlarini bildirib ketibdilar. Rahmat, to'g'risi biza kutmovdik. Bu voqea bo'yicha hech qachon fikrimni bildirmagan edim. Mana shu sabab bo'ldi bugun. Biza to'g'risi o'sha payt juda xafa bo'lgan edik. Ayrim hamkasblarimizdan ayrimlari to'g'ri поддержка qilishdi, lekin ko'pchilik даже ustimizdan kulganlar ham bo'lishdi, даже xursand ham bo'lganlar bo'lishdi. Endi bu bizaga bog'liq emas, bu undan hech kim страховка olmagan. Bu hammani boshida bo'lishi mumkin, boshiga tushishi mumkin. Endi bu bizaga bog'liq narsa emas. U yerda Ozdopam ни при чем bo'lgan. Opam u yerda qatnashmaganlar ham. O'shanga juda ham xursand bo'ldik, opa, rahmat. Ayrim san'atkorlar o'zimiz guvohi bo'ldik. Shu vaziyatni orqasidan o'zlariga яркий piar ishlamoqchi bo'lishdi. Kim haqida gapirayotganimni o'zlari bilishadi. Kim nimani tilagan bo'lsa, Alloh 10 barobar qaytarsin o'ziga. Sog' bo'ling.